35 000 yurgan, Gentrani ahvoli. Qaranglar. Вообще balcha bo'lib ketgan. Akalar, moy qo'yayotganlaringizda originaliga e'tibor berib moy qo'yinglar. Cho'pini ahvollari вообще nag'arib ketganman. Filtrni ahvollari вообще yaxshi moy qo'yilmaganda mana shunaqa qorayib nag'arib ketadi. Universal moyda chay beryapmiz. Воздушный larni almashtirib beryapmiz. Yangisini qo'yib beryapmiz mana. Ichini tozalab bo'ldi. Mana sap-sariq bo'ldi, aka. Endi akamizga Maligen motor oil moylarni qo'yib beryapmiz 5 ga 30. Moyni o'zi ham yashil bo'ladi, akalar. Moylarni qo'yib beryapmiz. Xizmatimiz yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yasizlar. O'rtoqlaringizga jo'natib qo'ying. Biz har doim xizmatdamiz. Tozaligiga e'tibor beringlar. Top toza bo'ldi. Moylarni almashtirib bo'ldik.